So'nggi kunlarda Toshkent metropoliteni bilan bog'liq turli videolar internet saytlari va Telegram kanallarida tarqaldi hamda turli talqinda yoritildi. Jumladan metro bekatida poyezdlarning to'qnashuvi, poyezd vagonlaridan biri eshiklarini ochgan holda harakatlanishi va boshqa holatlar bunga misol bo'la oladi. O'zbekiston temir yo'llari aksiyadorlik jamiyati mutasaddi vakillari bilan o'tkazilgan matbuot anjumanida mazkur holatlarga izoh berildi. 7-aprel kuni Beruniy metro bekatida 2 metro poyezdining to'qnashuviga oid videosi tarqaldi. Poyezdlar harakatini nazorat qiluvchi nazimimiz orqadagi poyezdni kak yordamchi sifatida ismoagachini poyezd deyiladi. G'opirlon bekatida u ham ijtimoiy tarmoqqa chiqqan, shu passajirlarni 30-chi marshrutdan tushirib, Chorsi bekatiga kelib, ulanib, Beruniy bekatiga itarib oborgan. Shuningdek 9-aprel kuni poyezdning vagon eshiklari yopilmagan holatda harakatlangani ko'pchilikning e'tiroziga sabab bo'ldi. Haqiqatda buni tan olish kerak, bu nosozlik bor. Nosozlik bo'lgan. Lekin o'sha passajirlar, yo'lovchilar Buyuk ipak yo'liga kelib tushgandan keyin mashinistimiz tomonidan o'sha eshiklarni yopib ochish jarayonini ko'rganimizda, lekin eshiklar ishlagan. Sostavni depoga olib kirib, polni ichlarini ochib, kapital ko'rib chiqqanimizda haqiqatda o'sha eshigimizda nosozlik bo'lgan. Endi bu bo'yicha choralar ko'rildi, o'sha ishchiga nisbatan, rahbarlariga nisbatan. Matbuot anjumanida shuningdek Olmazor bekati va Sergeli 1 bekati oralig'ida metro poyezdining to'xtab qolishi sababli yo'lovchilarni piyoda yurishiga sabab bo'lgan holatga ham izoh berildi. Olmazor hamda 1-chi bekatimiz Sergeli yo'nalishi 1-chi bekatimiz oralig'ida kontakt relis tushib ketishi sababli ozgincha interval yopildi. Bu ham o'sha atmosferni havoning ta'sirida relslarning kengayishi oqibatida yuzaga keldi. Ma'lumot uchun Toshkent metropoliteni 1977-yilda ishga tushirilgan. Hozirda unda 40 ta metro bekati va 4 ta yo'nalish bor. Bugungi kunda metro 1 sutkada 330 mingga yaqin aholiga xizmat qilmoqda.